Hamiga assalomu alaykum ahrorab youtube kanaliga xush kelibsiz demak bugungi darsimiz JSON data haqida bo'ladi o'zi JSON data nima bu haqida bir nechta video oldin bir nechta video oldin gaplashgandik va bizga server ayni paytda doimiy ya'ni ko'pincha JSON formatdagi ma'lumotni jo'natadi ya'ni biz qanaqadir ma'lumot so'rasak o'sha ma'lumot JSON formatida bo'ladi Ee, undan oldingi ya'ni jeysondan oldin esa xml formatidan foydalanilgan bu haqida o'sha videoda gaplashib o'tganmiz va farqlarini ham ko'rsatib berganman ana endi keling darsga kiramiz va json datadan qanday foydalanish haqida gaplashamiz biz o'tgan darslar davomida olib keldik va mana tuduslar ko'rib turadigan bo'lsangiz bir qancha o'sha tuduslar va ayni paytda siz ko'rib turgan tudular bu string formatidagi va bu string formatini biz hech qanaqa lup olmaymiz ya'ni bulardan foydalana olmaymiz ana endi foydalanish uchun biz buni osha o'zimiz bilgan mana bu array yoki obyektlarga o'girib olishimiz kerak bo'ladi e, demak keling biz oldin kodlarimizni o'tgan darsligida de mana bu konsollardan ajratib olamiz ya'ni bu bizga hozircha kerak emas va ana endi kodimizga qaytamiz va kodimiz yani, mana shu holatda ya'ni konsollarsiz mana ishlayapti va hozir aytganimdek mana bu narsa qanaqa holatda string formatida turibdi ana endi biz bu formatni ya'ni mana shu api apidan kelayotgan e, rekuestni ichidagi response tekstdagi ma'lumotlarni ya'ni mana shu narsa response tekst hisoblanadi chunki e, error undefined bo'lgani uchun error undefined bo'lgani uchun data chiqyapti Yani, bu yer false yer ise true bu yer esa tshu bo'lib ishlayapti bu oldingi darsimizdagi video e, ma'lumot hisoblanadi agar bu videoni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz bitta oldinga qaytib mana shuni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi okay demak biz request ichidagi response tekstni nima qilishimiz kerak o'zgartirish mana e, bu stringdan holi qilib biz o'zimiz ishlata oladigan JavaScript, obyekt va erraylarga o'girib uygur, olishimiz uygur, kerak demak biz üç, buning uchun biz ve bir yerde json bu yerda bitta const ochamiz ya'ni o'zgaruvchi ochamiz va data deb nomlaymiz va bu yerda jeyson nuqta parse nomli metoddan foydalanamiz json bu bizga kelgan ma'lumot va pars deyapmiz ya'ni oger deyapmiz o'zimizning tushunadigan tilga ho'p bu narsani biz local storageda ko'rganmiz ya'ni bizda real holatdagi obyekt va array'lar bo'lsa uni biz mana shu ko'rinishdagi stringga aylantirish uchun jeyson nuqta stringfi nomli ya'ni stringify nomli metoddan foydalanganmiz ya'ni haqiqiy real array va obyektlarni string ko'rinishiga o'tkazish uchun ana endi ana shu string ko'rinishdagi obyekt va arraylarni yana qaytarib e, JavaScript tushunadigan tildagi array va obyektlarga qaytarishimiz uchun bizga parse metodi yordamga keladi va men mana bu yerdagi rekuest tekst requestni ichidagi response textni ya'ni u bizda mana buni ichidan kelyapti ya'ni requestni ichidan kelyapti shuni ichiga beraman va ana endi datani o'rniga ya'ni mana bu yerga esa datani beraman va saqlab natijani endi ko'ramiz va natija bizda ikki yuzta tudu bor ya'ni bitta er ichida bizda nima nechta ikki işte, yuzta obyekt mavjud buni ochib turib ko'rishimiz mumkin mana yuzta yuzta qilib ikkiga bo'lib qo'yyapti qo'rqinchli joyi yo'q hammasi bitta errey desak ham bo'ladi va mana bizda endi javascript tushunadigan qanaqadir ma'lumotlar paydo bo'lyapti biz bularni keyinchalik bemalol lup qilib qanaqadir ishlatishimiz mumkin bo'ladi chunki bu oddiy array va uni ichida obyektlar hisoblanadi ana endi biz kelgan stringni pars qilib nima qilyapmiz jeysondan o'giryapmiz ya'ni oddiy stringdan javascript tushunadigan tilga jayson nuqta pars metodi orqali o'girib olyapmiz mana shu yo'l orqali ya'ni bizga server string ko'rinishidagi ma'lumot jo'natadi va biz uni nima qilamiz e, pars qilib o'zimiz tushunadigan tilga o'girib olamiz va serverga ma'lumot jo'natayotganda ham biz ana endi jayson formatdagi o'sha string holatdagi ma'lumotlarni uzatishimiz kerak bo'ladi buni keyinchalik yana ko'rib o'tamiz hozircha biz ma'lumot kelganda qanday qilib uni javascript tushunadigan ya'ni mana bu ko'rinishga o'girib olishni tushundik bundan oldingisi ko'ryapmiz oddiy string edi xolos undan tashqari biz o'zimiz uchun alohida json fayl yaratishimiz ham mumkin keling o'zimiz uchun json fayl yaratsak o'sha qanday bo'lishini ko'ramiz demak buning uchun bu vs kod papkasini yo'lib tasavvur qilaverasizlar bu studio o'zi yaratib qo'ygan narsa o'chirib yuborsak ham bo'ladi va biz o'zimiz uchun yangi misol uchun to nuqta json nomli fayl yaratamiz va ana shu fayl ichida ana endi biz json formatdagi kod yozishimiz kerak json da doim ikkitalik qo'shtinoq bo'ladi ya'ni mana shu tudu nuqta jayson ichida doim ikkitalik qo'shtirnoq bo'ladi agar siz adashib bittalik qo'shtirnoq ochib qo'ysangiz mana ko'ryapmiz nima bo'lyapti xato bo'lyapti keling biz array ochamiz va array ichida obyekt ochamiz ana endi obyektlarda tabiiyki misol uchun tekst play Dur, tekst biz agar odatiy string odatiy javaskripda kod yozganimizda odatiy obyekt ochganimizda ki yozaredik va valyusiga misol e, play guitar. yoki play piano yi. piano va audori ya'ni buni ishni işte kim qilishi kerakligi misol ahror e'tibor bering bizga judayam tagigach qizil chiziqlar tashlab yozib va to'rtta yozgan bo'lsak to'rtlasi uchun xato berdi sabab biz aytganimizdek kilar json da ichida bo'ladi ya'ni shuni unutmasligimiz kerak json format ichida biz obyekt ochganimizda uning kiyi valyusi ham nimada bo'ladi ikkitalik qo'shtinoqda bo'ladi ya'ni string zoti borki u qo'shtinoqda bo'lishi shart bu yerda chiqib ketib qoldi demak avtor ham qo'shtinoq ichida va bu ham qo'shtinoq ichida voy uzr bularni olib tashlaymiz kerak emas demak mana endi xato yo'q mana ko'rib turibmiz xato yo'q va obyektni yaratilish usuli shunaqa bo'ladi doim ikkitalik e, qo'shinoq ishlatilishi kerak kiylar ham valyular ham to'g'ri mana bu ko'rinishdagi narsalarga aytaylik e, completed to'g'ri yozdim bilmadim completed ikki nuqta va false misol uchun hali bajarib bo'lmagan bo'lsam fals yozaman falsga ham qo'shinoq olish shart emas yoki bo'lmasam e, time deydigan bo'lsak vaqti soat time qo'shino ichida bo'ladi uzr time va timiga aytaylik ikki deydigan bo'lsak bu ikki soatni bildiradigan bo'lsa mana ko'ryapmiz har bir key qo'shinoq ikkitalik qo'shinoq ichida agar string bo'lsa ham qo'shinoq ichida false bo'lsa va number bo'lsa qo'shinoq olish shart emas undefined va null ham xuddi shunday misol uchun vaqti hali noma'lum bo'ladigan bo'lsa andifined yo'q undefinedni ham nimaga ekanmiz mana ko'rib turibmizki undefinedni ham string deb o'ylayapti shuning uchun buni ham qo'shinocga olib qo'yamiz agar nal bo'ladigan bo'lsa demak nal mana nalni esa nima qo'shoq qolish shart bo'lmayapti mana shu ko'rinishda json formatdagi fayllar yaratiladi keling biz complete sal soddalashtiramiz qo'oq kerak emas va endi bundan uchta qilamiz mana mana uh, play piano bo'lmiydida endi ikkinchisi uh, buni o'zgartiramiz misol um, uchun go to market va keyingisi doniyor uh, hamda bu atelik nima ish qiladi Cleaning rooms Okay. biz o'zimizda tudu nuqta jeyson nomli jeyson formatdagi faylimizni yaratdik yana qaytarib o'taman kilar va valyular ikkitali qo'shinoq ichida ba'zi bir valyulardan tashqari ya'ni number hamda undefined false true lardan tashqari qolgan hammasi qo'shinoq ichida desak ham bo'ladi ulara qo'shinoq qolish shart emas ana endi bundan chiqib ketamizda keling biz mana shu yozayotgan kodlarimiz orqali todu nuqta jeysondan ma'lumot olishga urinib ko'ramiz chunki bu man man avalsam, avalsam ham orinage, və... çıda, json format va mana shundan man ma'lumot ham olb ham mumkin buning uchun biz mana bu link o'rniga mana bu faylimizni nomini yozishimiz kerak o'chiraman va o ichida todus tochka jeyson bu app nuqta jesnning yonida bo'lgani uchun shuning uchun to'g'ridan to'g'ri o'zim yozib qo'yapman ok va ana endi bu request bo'ladi ma'lumotlar keladi va konsolga chiqish kerak va mana bizda uchta tudu chiqyapti ichini ochadigan bo'lsam mana play piano avtor autor ahror tekst va hokazo ya'ni qolganlari ham chiqyapti ana endi natija bir xil ya'ni biz mana bu jeysonga ham api ga ya'ni distansiyada turgan ma'lumotga ham so'rov jo'natib ko'rdik o'zimizni kompyuterdagi va boshqa serverdagi ikkalasidan ham ma'lumotni oldik va jeyson qilib uni pars qilib o'zimizga o'girib oldik manimcha darsimiz qisqacha tushunarli bo'ldi keyingi darsda ko'rishguncha salomat bo'ling подписаться bo'lib va hokozoi o'zlaring bilasizlar har videoda eslatishim shart emas